Hamiga salom qadrli do'stlar. Juda ham ko'pchilik Xorazm viloyat Urganch shahrida IT sohasida ta'lim beradigan eng katta o'quv markaz aynan mana shu bino. Darital binosida joylashganligini bilmaydi. Bugun sizlar bilan birgalikda aynan Darital binosining 2-chi qavatida joylashgan Data o'quv markazi haqida va uning imkoniyatlari, uning ichki muhiti, atmosferasi nafaqat Xorazmda, balki butun O'zbekistonda ham sanoqli reytingi baland o'quv markazlar qatorida turadigan Data o'quv markazi bo'lib sayohat qilamiz. Sayohatimizni aynan mana shu nuqtadan boshlaymiz. Bu Urganch shahrining eng asosiy ko'chalaridan biri. Bu tomonimizda Xorazm viloyat Amir Temur parki joylashgan va aynan mana shu yerdan 10 daqiqalik yo'lda Xorazmni dehqon bozori joylashgan va mana shu dehqon bozori orqali butun tumanlarga Xorazm viloyatidagi 13 ta tumanga marshrutlar qatnaydi. Ya'ni barcha tumanlardan ham bu yerga Data o'quv markazi kelib o'qish lokatsiyasi juda ham qulay. Va Darital binosi ham bu butun Xorazmga mashhur bo'lgan aynan faoliyat turlaridan biri bilan shug'ullanadi. Ya'ni bu oyoq kiyimlar ishlab chiqaradigan alohida brend. Xalqaro darajada eksportga chiqaradi o'zini oyoq kiyimlarini. Mana shu binoning 2-chi qavatida esa aynan bugun biz siz bilan gaplashadigan Data o'quv markazi joylashgan. Data o'quv markazimiz 2019 yilda ochilgan. Bor yo'g'i 10 ta kompyuter va 5 ta odam bilan va aynan bugun kunda esa 100 dan ortiq kompyuterlar va 60 nafardan ortiq jamoa Xorazm viloyatida IT'ni rivojlantirish uchun katta maqsadlarni ko'zlagan. Ketdik. Binoga kirish aynan mana shu yerdan bo'ladi. Ko'rib turgan mana shu joyimiz bu Xorazm viloyatidagi eng birinchi coworking markaz Hub Darital coworking binosi. Aynan mana shu hududimiz 350 kvadrat metrdan iborat va Xorazm viloyati 2019 yilda tashkil qilingan aynan freelancerlar, IT soha mutaxassislari kelib ishlash uchun ochiq ofis tarzida barcha qulayliklarni o'zida mujassamlagan internet lokatsiya nuqtai nazaridan ham va aynan mana shu ajoyib IT ixlosmandlarga ilhom baxsh etadigan atmosferani o'zida mujassam qilgan imkoniyatlari bilan Hub Darital coworking binosi hududi va aynan mana shu hududda Data o'quv markazi 2019 yilda faoliyat ko'rsatib boshlab 2021 yilda o'z faoliyatini bu tomonga kengaytirdi. Aynan bu tomonimiz 800 kvadrat metr maydon va mana shu yerda 8 ta sinfxonadan iborat. Ya'ni har bitta sinfxonamizda 11 tadan zamonaviy kompyuterlar mavjud va bir paytning o'zida mana shu binomiz 650 nafar o'quvchini sig'dirish imkoniyatiga ega. O'quv markazining o'ziga xos qadriyatlaridan biri bu darslarimizdan tashqari o'quvchilar mana shunaqangi ochiq coworking zonasida o'tirib qo'shimcha shug'ullanishlari va aynan kofe break zonamizda kofe tanaffus qilishlari ham mumkin. Turganingizda bu yerda kofe, shakar, slivka, pechenyalar o'quvchilar uchun bepul tarzda beriladi va aynan mana bunday narsalar ham bufet shaklida o'quvchilar uchun yo'lga qo'yilgan, bu talabga qarab. Bundan tashqari savdo sotuv bo'limi ham bor. Mana bu yerda yangi yoz fasli aynan kirib kelyapti. Hozir mana marojniylar, bundan salqin ichimliklarni ham o'quvchilar ya'ni qo'shimcha sotib olib ichishlari mumkin va ya'ni pastga tushib darsdan tashqari chalg'ib o'tirishmaydi va mana shu yerning o'zida mana shunday imkoniyatlarni ham yaratib berishni maqsad qilganmiz. Hozircha jamoamiz coworking binosi yanada boyitish uchun mebellar ustida ishlayapmiz, ya'ni kreativ tarzda. Aynan mana shu yerni ham alohida xona shaklida qilish rejamizda bor. Bu aprel oyida alohida bir xona shaklida qilib, bu yerda ham majlislar zali bo'lishi rejalashtirilyapti. Va aynan o'quvchilarimiz uchun odatda o'zining soha mutaxassislari tomonidan master-klasslar ham bo'lib turadi va mana shu master-klasslar o'quv markazidagi mana shu xonada bo'ladi. Aynan sig'imi 50 ta o'quvchini bir paytning o'zida sig'dirish imkoniyatiga ega bo'lgan mana shu zalimizda ham treninglar, master-klasslar bo'lib turadi va bu yerda spikerimiz o'zini taqdimotini o'tkazib,
o'quvchilarga soha bo'yicha, IT sohasi bo'yicha yoki bo'lmasa ham darsliklar bo'yicha qanaqa mavzuda bo'lsa ham, mana shu yerda alohida yana master klasslar o'tishi mumkin. Bu ham o'quvchilarimizga yaratilgan qulayliklardan biri. Ha, Datoku markazi IT sohasining 15 dan ortiq yo'nalishlarida o'quv kurslarini tashkil etgan va aynan mana shu yo'nalishda Xorazmdagi eng kuchli ustozlar bilan hamkorlikda yoshlarga ta'lim berib kelmoqdamiz. Va ta'lim muhiti bu alohida mavzu. Metodik uslublarimiz ham O'zbekistonda hech bir o'quv markaziga o'xshamaydi va bizning dars o'tish uslubimiz ham haftada 3 kun, 3 soatdan qilib belgilangan va barcha yo'nalishlarimiz o'quv oyi yo'nalishiga qarab har xil, ya'ni 2 oydan 9 oygacha bo'lgan muddatda davom etadi. Va o'quvchilarimizni, yangi o'quvchilarni o'quv markaziga kirgizish bilan eng katta ularga atmosfera beradigan, ularni ruhiyatini ko'taradigan narsa albatta bu yerdagi yashillik. Hatto mana yoz faslida ham, kuz faslida ham, qish faslida ham bu yerda har doim yam-yashil gullarni ko'rishingiz mumkin va aynan o'quv markazida yangi havoni yangilab turish uchun va bu yerga yashillik berib, chiroyli bir atmosfera hosil qilish uchun aynan o'quv markaz mana shu narsalarga ham e'tibor bergan. O'quv markazimizning coworking binosida o'tirgan o'quvchilarimiz uchun ijodiy qobiliyatlarini oshirish uchun aynan mana shunaqangi ilhom baxsh etadigan musiqalar mana shu coworking binosida har doim yangrab turishi shart qilib belgilangan va bu ham albatta o'quvchilarga bu yerga kelgan paytda hamohanglikda ijodiy instinktlarni uyg'otishda yana qo'shimcha sifatda ilhom baxsh etadi deb hisoblaymiz va shuning uchun ham mana shunday musiqalarni har doim coworking binosida jaranglab turishini ta'minlaymiz. Va bugungi videomiz orqali sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan yana bitta yangiligimiz bu o'quv markazimiz yana kengaymoqda. Yana 650 kvadrat metr maydon, bir paytni o'zida mingdan ortiq o'quvchilar o'qish imkoniyati va mana shu yerda yana 7 ta yangi sinfxona, o'qituvchilar xonasi, alohida siyomishni pavilyon, xodimlar xonasi va aynan Datoku markaziga asosiy kirish joyi ham mana bu zinalar orqali amalga oshirilib, reseptionimiz mana bu joyda joylashadi. Va bu yerda ham o'quvchilar uchun alohida coworking binosi, coworking zonasi tashkil etiladi. Bu hududimizda ham o'quvchilarimiz uchun 100 dan ortiq kompyuterlar yana sotib olinadi. Har bitta sinfxonamiz 11 tadan kompyuterlar bilan jihozlanadi. Coworking binomiz ham bepul internet bilan jihozlanadi. Hozirgi kunda esa qurilish ishlarimiz 50% yakunlangan va yana qo'shimcha jadallik bilan qurilishlarimiz davom etmoqda. Mana shunday ishlarni amalga oshirish uchun o'quv markazimiz tomonidan faqat texnik ta'minot uchun 1.5 milliard so'mdan ortiq mablag' ajratilgan. Bu hududning qurilish xarajatlari esa Darital binosi tomonidan qoplanyapti va mana shuning uchun ham Darital savdo majmuasining ma'muriyatiga alohida minnatdorchiliklarimizni izhor etamiz. Yana 1.5 oy ichida bu yerdagi qurilishlar o'z nihoyasiga yetadi va aynan Datoku markazining 650 kvadrat metrga kengaygan ko'rinishini ham 1.5 oy ichida siz tomosha qilishingiz va mana shunday imkoniyatlarda o'zingiz va yaqinlaringiz o'qish, ta'lim olish imkoniyatidan foydalanishingiz ham mumkin. Buning uchun esa bizni kuzatishdan to'xtamang va Datoku markazi bilan birgalikda qoling. Bizda yangiliklar hali juda ham ko'p. Videoni do'stlaringizga ulashing va Datoku markazining kurslariga bugunoq ro'yxatga o'ting.